rossiyalik taniqli muxolifatchilar ilya yashin va vladimir milov rossiyaning 18 yillik hukmdori prezident vladimir putinning iqtisodiy ijtimoiy va geo siyosiy boshqaruvi yakunlariga bag'ishlangan putin yakunlar 2018 hisobotini taqdim etdi tafsilotlar bilan moskvadan men umidbek hisobot mualliflari fikricha oxirgi 18 yil davomida rossiya chuqur iqtisodiy inqiroz holatiga tushgan iqtisodiy o'sish suratlari esa mutlaqo to'xtagan putin boshqarib kelayotgan hukumat ijtimoiy sohaga sarflanayotgan xarajatlarni keskin kamaytirishni davom etayotgani ayni damda prezidentga yaqin bo'lgan shaxslar milliardlab dollarli daromadlar olayotgani haqida gapirdi taqdimot marosimida ilya yashin только от продажи нефти и газа за эти восемнадцать лет при путине россия получила выручки на три с половиной триллиона долларов oxirgi o'n sakkiz yillik putin davrida rossiya uch yarim trillion dollar miqdorida daromad oldi bu pullarga masalan to'rt yuz mingta yangi maktab uch yuz ellik mingta yangi shifoxona bir million kilometrdan ortiq zamonaviy avtomobil yo'llarini qurish mumkin edi taqdim etilgan ma'ruzamizda biz bu pullar qani degan savolni qo'yyapmiz putin birinchi marotaba prezidentlikka saylanganda rossiyada birorta ham milliarder bo'lmagan bugungi kunda rossiyada milliarderlar soni yuz kishidan oshdi dedi ilya yashin muxolifat yetakchisi bu hisobot o'z vaqtida boris nemsov asos solgan an'ana davomi ekanini ta'kidladi taqdimot marosimida muxolifat vakillari politsiya hisobotning chop etilgan asosiy tirajini musodara qilgani va rossiyaning barcha bosmaxonalari putin yakunlar ikki ming o'n sakkizni nashr etishdan bosh tortganini aytdi so'zga chiqqan yana bir ma'ruzachi vladimir milov ular keltirayotgan ma'lumotlar ochiq manbalardan olingani ammo uning tarqatilishi putin uchun halokatli ekaniga urg'u berdi не просто воруют они создали мафиозную систему где все их члены семьи друг для друга создали модель обогащения за счёт расхищения putinning do'stlari mafiya tizimini yaratib mumkin bo'lgan hamma narsani o'marishga asoslangan o'zaro boyish tizimiga asos soldilar amaldorlar va boshqa imtiyozli shaxslar uchun kommunizm qurildi mamlakat qanday yashayotgani bilan ularning ishi yo'q ayni paytda barcha sarf xarajatlar oddiy grajdanlar hisobiga qoplanmoqda dedi milov hisobotda aytilishicha bugunga kelib rossiyaning o'n foiz grajdanlari mamlakatning yetmish foiz milliy boyligini boshqarib kelmoqda aholining yigirma foizi esa qashshoq ahvolda qolmoqda milov va yashin taqdimotida vladimir putin hukumati oxirgi 18 yilda kuchslatar va harbiy tizimga byudjetdan ajratilayotgan xarajatlar 40 foizga oshirganini namoyish etdi shuningdek putin yakunlar dokladida vladimir putin olib borayotgan siyosatning butun olam uchun xatarli ekani ham aytildi muxolifatchilar fikricha vladimir putin hukumatiga g'arb mamlakatlari tomonidan joriy qilinayotgan sanktsiyalar juda sezilarli tarzda ta'sir o'tkazmoqda umidbek ozodlik radiosi Москва.